assalomu alaykum go'zal xonim qizlar kanalimga xush keldingiz men mana bunda hamyon to'qidim ya'ni oshib qo'lgan iplardan rangorang to'qib qo'yishingiz mumkin men inmoqlarni sanaganim yo'q ya'ni ko'z qarori inmoq chiqardim birinchi qatorda замочкaga inmoq chiqara ekanda kruчhogimiz indichka bo'lsa oson bo'ladi so'ngra ikkinchi qatorda birozgina qalinroq kuruchokqa almashtirib olamiz mana bu kalta iplarni bir yo'li to'qyaka ipimizni orasiga olib ketamiz bir yo'li top toza bo'lib kessin shu shaklda inmoqlarni chiqarishga davom etaylik bu shaklda bir tarafdagi inmoqlarni chiqardik endi qarshi tarafga o'tayotganda uch yoki to'rt zanjir chekamiz men uch zanjir chekdim agarda sizlarni to'qishinglar qattiqroq bo'lsa 4 zanjir chekinglar va qarshi tarafga o'tamiz yana ayni shaklda inmoqlarni chiqarishni davom etamiz İkinci tarafını ham dokup geldik. Yani aynı şekilde 3 yok ki 4 zincirimizi çekemiz ve karşı tarafı mahkemle koyamız. Bu arada bir yolu kurucuğumuzu anlaştırdık. Köp fark etken yok. Yani bu bir yarım. Bu bir otuz. Bir nokta otuz. İkincisi bir nokta elli. Yani orası da köp fark yok. Kalınlıkta. qarsh tarafga o'tamiz va birlashtiramiz birlashtirgandan so'ngra bir qator yana to'qib chiqamiz ya'ni ikki qanotlilar orasidan inmog'imizni chiqaramiz va bir qator bu shaklda to'qib kelaylik bir tarafini tokdik mana bu yerda uch dona zanjirimiz bor edi va zanjirlar orasidan yana ayni shaklda inmoqlarni chiqarib to'qiymiz bu shaklda inmog'imizni chiqaraylik bir ikki va so'ng uchinchi inmog'imizni chiqaramiz zanjir orasidan va qolgan yerimizdan yana ayni shaklda to'qishga davom etamiz bu shaklda bir qator yana to'qib keldik boshlang'ich inmoqqa birlashtiramiz sizlar olgan inmoqqa ko'ra hisoblang ip almashtirib to'qiymiz ya'ni to'rt besh olti yoki yetti ilmoqdan so'ngra ipiglar almashtirishlar mumkin kubik shaklida to'qishinglar ham mumkin men olti ilmoqdan keyin ipimni almashtirdim ya'ni birozgina uzunroq to'qidim shaklini ham siz istasangiz kubik shaklida to'qishingiz mumkin albatta bu yerda inmoqlarga bog'liq meniki olti ilmoqdan to'g'ri keldi oltinchi ilmog'imizni chiqaramiz va ipimizni almashtiramiz bu shaklda oltinchi ilmoqda ikki ilmoqni birlashtiramiz va mana bu iplarni ham to'qiyotgan iplar orasiga olib ketamiz va to'qishga davom etamiz aytganimdek sizlar ya'ni to'rt yoki ya besh ilmoqdan keyin ip almashtirsangiz u shaklda ham chiroyli chiqadi kubik shaklida sizni istakka qoldi bu orada iplarimizni oraga olib ketyapmiz bu ikkinchi ilmoq uchinchi to'rtinchi 5 6 oltinchi inmog'imizni chiqaramiz birlashtirmadan oldin takror ipimizni bu shaklda almashtiramiz oltinchi inmoqni bu shaklda ipimizni almashtirdik orada iplarni olib ketishga unutmaylik bu shaklda albatta iplarimizni oraga olib ketaylik ya'ni orqa tarafdan osilib qolmasin va to'qishga davom etaylik bu shaklda men to'qib keldim ya'ni uch qator to'qidim bir ikki uch sizlar e, olgan inmoglarga ko'ra xohlagan shaklda to'qishingiz mumkin endi ikki qator bir xil ipda to'qib kelamiz men ozgina to'qib oldim bu birinchi qatori to'quvda hech bir o'zgarish yo'q yana ayni shaklda ikki qanotilar ostidan ilmoqlarimizni chiqarib to'qishga davom etamiz bu birinchi qatori ikkinchi qatorni ham to'qib kelaydik bu shaklda men ikki qator to'qib keldim va orqa tarafini ontarib chay qismini tikib qo'yamiz men kuruchokda bu shaklda tikdim siz xohlasangiz e, yinada tiksangiz ham bo'ladi siz xohishingizga qoldi bu shaklda tikib keldik ipimizni kesamiz va inmoqlar orasiga yashirib qo'yamiz kalta ipimizni top toza tursin ichki tarafi bu shaklda hamyonimizni ham to'qib ham bitirdik hamyonimizni замочкаi har ikki tarafini tikib qo'yamiz ya'ni mana bu yerini tikib qo'ysak ham chiqb ketmay turadi tekis chiroyli chiqadi bu shaklda yana bir videoni yakuniga keldik sizlarga ham to'qishda omad yangi videolarda sizlar bilan takror ko'rishguncha allohga omonat bo'ling sog' va omon qoling